Kompyuter lingvistikasi bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ishlab chiqarish, tashkiliy boshqaruv, loyihaviy, konstruktorlik, axborot tahliliy faoliyat, muhandis, tadbirkorlik faoliyati, multimedia texnologiyalarini qo'llab-quvvatlash, kompyuter tizimlari axborot xavfsizligini ta'minlash faoliyati, ma'lumotlarni intellektual tahlil faoliyati. Avtomatlashtirilgan va kompyuter tizimlarining matematik va dasturiy ta'minoti, avtomatlashtirilgan loyihalash tizimlari, raqamli texnologiyalar va tegishli vazirliklar tizimidagi korxonalari, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohalari, axborotni qayta ishlash, mikroprotsessorli tizimlarning dasturiy ta'minoti, dasturiy mahsulotlar va hisoblash texnikasini, apparat vositalarini ishlab chiqarishga joriy etish va foydalanishning samarali jarayonlari, axborot kommunikatsiya tizimlarini va texnologiyalari, texnik va dasturiy vositalarini loyihalash, sozlash, ishlab chiqarish va amaliyotga tatbiq qilish jarayonlari. Kompyuter lingvistikasi bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda maktabgacha va maktab ta'lim tashkilotlarida, professional ta'lim muassasalarida, ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.